Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yangi obunachimiz Bilolxon akamizni qo'y fermalari keldi akalar. Bugun Bilol akamga ilk partiya akalar qo'chqorlarda haqiqiy udorlardan kelgan ekan. Shularni birma-bir ko'rsatib, barcha ma'lumotni berib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. Bugun akalar barra qo'ylar emas, to'g'li qo'ylar 8, 9, 10 oylik qo'zi qo'chqorlarni videosini chiqaramiz akalar. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Bilolxon aka, hormang. Assalomu alaykum. Kimsiz aka? Charchamayapsizmi? Aka oldingiz bu qo'zlarni? Nech partiya bor bunga? 3 partiya, ozmas ko'pmas. Gap yo'q. Xudo xolasa sozgina akalar mana. Eski qo'chqorlar akalar mana. Xudo xolasa yemga tayyor variantdan akalar. Shunday olib borib qo'raga qamab, yemni ayamasdan berib, boqsalar akalar ko'taraveradigandan yemdi akalar. Bular barra qo'ziga o'xshab qaytmaydi akalar. Bular qaytgani qaytib bo'lgan o'zi. Jonivorlar. O'zi suylari aqlotida mana akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Bundan keyingi ham akalar ikkinchi partiyaga ham haqiqiy kashtanlarni udoridan chiqadi akalar. Jonivorlar. Bilol aka, bular yoshligi qanaqa endi? Bular yoshligi 10 oylik, 11 oylik aynaqa atrofida. 10-11 oylik atrofidagi qo'zilar. Bitta shahdori ham bor ekan. Gap yo'q. Mana qo'ylar haqiqiy suyakli qo'zilar akalar. Mana jonivorlar. Gap yo'q. Devor gulni ham yeyishini qaranglar. Faqat juda emasmi? Aka, videoni cho'zib o'tirmaymiz. Bularning barcha ma'lumotini tez berib ketamiz aka. Buni dastlabkasini qayerga chiqib beramiz endi? Dastlabkasi Vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqand kelishilgan holda ketaveradi. Vodiy bo'ylab O'zbekiston bo'ylab ketyapti, xudo xolasa. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Bir o'zimman ko'rsatish qiyin bo'lyapti. To'g'ri qilyapman bir joyga. Ular syomka qilamiz deymiz. Gap yo'q. Xudo xolasa yo'lda qilib, qisqa qilib video qilib beramiz. Gap yo'q. Bilol aka, bular bo'ybasi nechiga beramiz endi aka? 75-80 ga yaqin bo'ldi. 75-80 ga yaqin a? 80 ga yaqin. Akalar, mana videoda qo'y har xil ko'rinadi-da. Bo'ylarini chamalab olasiz akalar. 75-80 ga beriladi bo'ylar akalar. Bular barra qo'zi emas. 8 dan 8 oylikdan 10 oylikgacha qo'zilar. Gap endi videoda har xil ko'rinishi mumkin-da mana akalar. Salqinda ham ko'rsatib qo'yamiz qo'zilarni. Mana junlari olinib, uzun-uzunidan jonivorlar. Gap yo'q. Bilol aka, nech pul deymiz bular? Bo'ladigan aytgin chiqani aka. Birinchi partiyamizga. Birinchi partiya. Son 14 da? Ha, 14. Son aytmayapmiz. Hech jonivorlar. 3 million 600 dan kami bor. 3 million 600 mingdan kami bor. Kerak, to'g'ri. O'tib berasiz-a? Faqat juda 3 million 600 dan xayri bor. Akalar, 3 million 600 mingdan deyishyapti hozir. O'tadigan joyini so'raymiz. Akalar, qo'ylar o'ta to'polonchi ekan jonivorlar. Qochib ketib qoladi. Bilol aka, o'tadigan yeri qancha? Qoldi bering. Ey, kanalda yangisiz. Dengel gapiringchi. Qadrli obunachilar, yo'lda qilib beraman, xudo xolasa. 14 boshini oladiganlarga nech pul qilib berasiz? Bo'ladigan ayting, tortishmaydan qilib. 3,5 dan nima deysiz? 3,5 dan demang. Hech 34 dan deb turgandim-da aka. 3 million 400 mingdan mana ya. Obunachilarimizga. Kanalda yangisiz. Oldi qo'shtini keragi yo'q. 3 million 400 dan bir joyga. Dastlabki qilib berasiz. Dastlabki qilib beraman. Ular yetib boradi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar mana 3 million 400 mingdan akalar mana. Yeb ichishlari zo'r. Yeb ichish ko'rinib turibdi mana. Yeb ichishiga ham bir hafta garantiyasini berasiz? Bir hafta 10 kun beraman garantiya. Yeb ichishiga, yo'taniga. Akalar, barra qo'zilar ham 3 milliondan sotilyapti-da. Mana tayyor eski qo'chqorlar akalar. 9-10 oylik mana. Bemalol telefon qo'lasizlar akalar. Endi kenglarni bir. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyasiga haqiqiy akalar kashtan qizil qo'zilar udordan akalar. Buni qo'ylar qaranglar. Junni oldirib tayyor qilib qo'yildi mana akalar. Jonivorlar haqiqiy kashtanlardan akalar mana. Soni 10 dona ya? Soni 10 dona bera. Gap, tomonga bitta qo'z o'tib ketadi. O'tib ketdi, ha, qaytarib o'ting. Akalar, mana hozir junlarini nolga olib tayyor qilib qo'yishdi. Qo'ylar qaranglar akalar. Yaltillashgan jonivorlar. Soni 1 pechka akalar. 10 dona ikkinchi partiya. Gap. Bilol aka, bularni endi bular barra qo'zmasa bular-a? Barra emas, bular ham eski. Akalar, mana farqiga boraylik. Endi junni oldirsa pashta bir xil bo'lib qoladi-da. Bularni juni ham to'g'li jundan edi. Eski jundan akalar. Eski jundan, ha. Bularni azazdan yem berib, yemga tashlashaveradi. Aha. Tayyor. Qaytmaydi. Barraga o'xshab. Umuman qaytmaydi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, barra qo'zini baxsalaring oldin bir marta qaytib oladi akalar. Bu qo'ylar qaytmaydi, chunki bular barradan chiqqan to'xli bo'lgan o'zi. Mana akalar qo'ylar tomonga qochib ketib qoldi. Hey, jonivorlar, qayt. Bilol aka, yoshligi qanaqa bo'ladi?
Akalar mana qo'zilar qochib ketib qoldi tomonga. Bilal aka, bular yoshligi qanaqa endi? Bular yoshligi 8-9-10 oy. 8-9-10 oylik qo'zilar akalar mana. Bular akalar 5-6 oylik barra qo'zilar emas akalar mana. 10 oylik qo'zi qo'chqonlar. Endi videoda jun yozib qo'yganda shu barra qo'yga o'xshab chiqishi mumkin. Lekin akalar hammasi to'qli qo'chqonlar akalar. Mana. Bilal aka, bo'ylarni nechiga beramiz endi bularni? Bo'ylari 75 plus minus. 75 plus minus ketaveradi. Akalar mana. Bo'ylar haqiqiy suyakli qo'ylar akalar. Bo'ylari 75 plus minusga ketaveradi. Bilal aka, nech puldan deymiz buni? Bola deganini ayting chiqani. Oldi qochdi gap kerak yo'q. Boshdan kerak yo'q. Bular narxini Gapiring qani. Bismillah. 200 mingdan. Yo'q, uni demang Bilal aka. Kelishdim. Xayrini qilib beramiz. O'tib berasizmi? Qilib beramiz. Qancha qilib berasiz? Kammi? Kami. Bo'ldi, oldi qochdi, boshqa kerak yo'q. Ha. 3 milliondan bir chegani. 3 milliondan. Bir milliondan olaman degan odam. Dastlabki Samarqandgacha? Vodiy bo'ylab Toshkent Samarqand ketaveradi. Jon hisob bo'lsin. Qo'zi o'tib ketdi, qaytarib keling. Hurmatli obunachilar, mana akalar 8-9-10 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqonlar akalar mana 3 milliondan bo'lsa dastlabki Samarqandgacha ketavergan akalar mana. Bemalol 24 soat telefon qilib aloqaga chiqarasizlar akalar mana. Janovorlar, qaranglar akalar, haqiqiy suyakli qo'zilar. Qurbonlikka sayr qilib bersa ham bo'ladi akalar mana. Telefon aloqaga chiqarasizlar. Akalar mana qo'shimchasiga 4 dona puli arzondan akalar mana. To'tovi ham qo'chqor a? Bilal aka? Pichma-pichmas yo'q ichida. Yo'q, pishmasi yo'q. Gapi. Necha oylik bular endi? Bular 3 oylik plus minus atrofida. 3 oylik plus minus atrofida akalar mana. 3-4 oylik desa ham bo'lar ekan. Bo'ylarini ham o'sha 65-70 berar ekanmiz a? Ha, 60-70 atrofida. Gapi akalar mana quloqlari butunidan ekan jonivorlar. Mashinasini bo'yinda munchog'i ham bor ekan. Qilanda yo'q edi, buni ham qo'shimcha nima? Qo'shimcha chiqaverdik. Gapiga. Endi bilib bo'lmaydi-da, puli arzonda olaman degan obunachilarimiz bo'lishi mumkin-da. Bilal aka, bu nech pul qilib beramiz? Bola deganini ayting-chi. Qochirmaydi aql. Bitta ayting, qani. Buni bo'ladigani bor, 2 million 600 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraman. Qolgan joylarga kelishilgan holda. 2 million 600 dan. Ha, 2 million 600 dan vodiy bo'ylab. Xayri ham bor Bilal aka endi? Xayrimi? Ha. Yo'q, xayri yo'q, endi o'zi juda chiroyli narx bo'ldi. Bilal aka deydi-da, telefon qilsa to'talani olaman, 10 million beraman desa ketaveradimi? Yo'q, 10 million emas. Telefon qilsin, azdan kamida beraman. Kamida berasiz. Yo'lda qilib beraman. Telefon qilsa ish bitadi, xudo xolasa. Bitadi, xudo xolasa. Jon hisob. Hurmatli obunachilar, mana 2 million 600 mingdan deyishyapti akalar, to'g'risi so'ragan hijrat qildim o'zi. Bemalol telefon qilib aloqa chiqarasizlar, kelishib berishadi. Hech kim aytganiga sotmagan. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar.